Yuzingga jon bila tobandaman, mehri ravshan dil bekin tobandaman, mehri ravshan dil bekin tobandaman. Ko'rgani yuzi gulistonim ko'zim, zavq birla gul bekin tur xandaman, zavq birla gul bekin tur xandaman. Dast bergeleymeyen taptım ey can devleti peyademem. Canlı birdim bir yuli yuling demen, ishqing ila to qiyomat zindaman, ishqing ila to qiyomat zindaman. Jonni berdim bir yo'la yo'lingda men, ishqing ila to qiyomat zindaman, ishqing ila to qiyomat zindaman. Can bir lavşinman vali, sen yara qaydasan man qaydaman. Oh hey oh, sen shahanshohi zamonsan husn ila, hofizu bechoralik man bandaman, hofizu bechoralik man bandaman. Sen shahanshohi zamonsan husn ila, hofizu bechoralik man bandaman, hofizu bechoralik man bandaman. Toshlarning chiroyi lola gul ohu bilan, xasta ko'nglimning quvonchi ulkamon obro' bilan. Naylayin dardimga parvo qilmadi kulgi bilan. Oyning 15 qorong'u, 15 yog'du bilan, umrining oshi hamisha o'tkazar orzu bilan. Dardi hicran iz bag'rim neyleyin şamu sabah. Shul ekan sevgan sevishgan qismati jabru jafo. Qanchalar yozsam yurak ha, hiyla arz bo'lmas ado. Zahmati ishqda yurursiz, zahmati şirdir davo. Belki ahuning şifası deydilar ahu bilan. Bağladım biri ipini, köylüme yardım oylama. Aşkar eşq derdi, siz uyat deb o'ylamang. G'ayratini yorsiz aslo, behayo deb o'ylamang. Yarni men jonim deb aytsam, iltifot deb o'ylamang. Gul yashar mensiz va lekin men tirikman u bilan. Oyning 15i qorong'u, 15i yog'du bilan. Umrini oshiq hamisha o'tkazar orzu bilan, o'tkazar orzu bilan, o'tkazar. Sayasında otursam taldın, Yüreğimde sen bile aldın. Ko'z oldimdan ketmaysan asla. Go'zal seni men suyib qoldim. Sayasında otursam taldın, Yüreğimde sen bile aldın. Ko'z oldimdan ketmaysan asla. Go'zal seni men suyib qoldim. Go'zal seni, go'zal seni, go'zal seni men suyib qoldim. Seni o'ylamagan kunim bo'lmadi, Sira tuz ko'rmagan tunim seni, go'zal seni men suyib qoldim. Go'zal seni, go'zal seni, go'zal seni men suyib qoldim. Sen deb shirin o'ylarga taldim, muhabbatim namasın çaldım. Xıyalimdan ketmedi asla. Go'zal seni men suyib qoldim. Sen deb shirin o'ylarga taldim, muhabbatim namasın çaldım. Xıyalimdan ketmedi asla. Go'zal seni men suyib qoldim. Go'zal seni, go'zal seni, go'zal seni men suyib qoldim. Go'zal seni, go'zal seni, go'zal seni men suyib qoldim. Seni o'ylamagan kunim bo'lmadi, sira tuz ko'rmagan tunim bo'lmadi. Cheksiz keng jahonga ko'nglim to'lmadi. Go'zal seni men suyib qoldim. Go'zal seni, go'zal seni, go'zal seni men suyib qoldim. Go'zal seni, go'zal seni, go'zal seni men suyib qoldim. Go'zal seni men suyib qoldim. Gözingda porlasa jilvanuri, so'zingdan topolsa dil huzuri, dunyoda yasha olsang erkin hur. Azizim, baxtchidir, baxtchidir. Xalqingning koriga yara olsang, g'aribning holini so'ra olsang, bolangning baxtini ko'ra olsang. Azizim, baxtchidir, baxtchidir. Mehnating ketmasa besamar, bilingki beqadr simuzar. Haromdan topa olsang gar hazar. Azizim, baxtchidir, baxtchidir. Assalomu alaykum. Mana bugun Cho'qnarganchim xalqining oldida eng hurmatli, ardoqli, hamma siylagan oilalardan, xonadonlardan birida, ya'ni Hakimovlar oilasida Yusufboy akamiz hamda marhum onajonimiz Karima onamizning ko'zining oq qorasi Mana shunday dunyolarga ishonmasdan o'stirgan qiz farzandi, ya'ni mehribon opamizning ajoyibgina imoratda oqshomida sizlar bilan diydor ko'rishmoqdamiz. Mehribon opa, mana shunday ajoyibgina imoratlarni necha yillab musofirda mana shunday ajoyibgina rizq nasiba terib, yaxshilaringizni elga oshirib, yomon kunlaringizni yashirib, hamma narsani ichga yutib, mana shunday kunlar bilan mana shunday ajoyibgina imoratlar qaddini rostlabsizki, inshaalloh barcha o'ylagan orzu havas niyatlaringizga yetqaysiz. Mana shunday ajoyibgina imoratlaringiz esa o'g'illantirish, qiz chiqarishni Alloh taolo o'zi rizq nasib aylasin. Yangi imoratingiz to'yli imoratlardan biri bo'lsin deymiz. Keyinroq mana shunday ajoyibgina imoratday oqshomni ochib bermoq uchun Shohxonadonning eng hurmatga sazovor ega insonlardan hurmatli akajonimiz Bahrom og'asini katta hurmat ehtirom bilan davramizga taklif qilamiz. Bahrom og'a, avvalambor ajoyibgina imoratday oqshomni ochiqda e'lon qilib, mana shunday imoratlarda esa yangidan yangi orzu havas niyatlar qilmoqlikni Alloh o'zi yetkazsin deya kechamizni ochiq deya e'lon qilsangiz. Bahrom og'asi, davramizga tushasiz. Assalomu alaykum mehmonlar. Mana bugun Mervon ukamiz to'y berayotgan ekan, to'ylari qutli muborak bo'lsin. Joylari ham to'yli joy bo'lg'ay Xudoyim. Hammangizga metrga shunday joy salmoq, to'y bermak. Mervon qutli bo'lsin to'ylaring. Joying to'yli joy bo'lsin Xudoyim. Bolalarning to'ylarida o'tirmoq nasib etsin. Ha, mehmonlar to'y ochiq deb e'lon etamiz, arqon yeb ichib o'tirmoq sizlarga nasib etsin. Arqon yeb ichib o'tiringlar. To'yimiz ochiq deb e'lon etamiz. Rahmat kelganlar. Rahmat deymiz akajon, tilagan tilagi ijobat bo'lsin. Sizning ham barcha o'ylagan orzu havas niyatlaringizga yetib berishingizga tilakdoshmiz. Azizlar, hurmatli yurtdoshlar, mana shunday ajoyibgina imoratday oqshomda, mana shunday ajoyibgina imoratday qilayotgan hurmatli opajonimiz, mehribon opamizning 9 oy vujudida avaylab asragan insoni, ya'ni mehribon opamizning onajonsi, voliday insoni, mana shunday kungacha faqatgina oq fotihalar duolarni qilib, faqatgina farzandim o'zga yurtlarda kam bo'lmasin, o'zga yurtlarda azob chekmasin deb yaxshi niyatlar bilan qilayotgan mana shunday ajoyibgina kunlari ro'yobga niyatlari esa ushalsin deb duo qilib, ammoki mana shunday duo qilib qilib shunday kunlarga yeta olmagan insonimiz, ya'ni hurmatli onajonimiz bor. Hammangiz o'rningizdan turgan holda hurmatli onajonimizning ruhlarini shod aylab bir daqiqaga sukut saqlasak. Karima opamizning ruhlarini shod aylab o'rnimizdan turamiz, sukut saqlaymiz. Mana shunday ajoyibgina dasturxonlarni yozib, mana shunday orzu havas niyatlar bilan, ammoki hamma orzu havas niyatiga yetdi-yu, birgina niyatiga yeta olmagani hurmatli mehribon opa, illo sizning umringiz uzoq bo'lsin. Mana shunday orzu havas niyat qildingiz, imorat to'y beray. Mana shunday imorat to'ylarimda barcha yaqinlarimiz yonimizda bo'lsin. Dadajonim hamda onajonim duo qilib tursin dedingiz. Bir niyatingiz ushaldi-yu, ammoki Karima opamiz mana shunday kunlarni ko'ra olmay ketdi. Inshaalloh Karima onamizning yotgan yeri yorug', iymoni amri, joylari jannatda, ruhlari esa doimo shod bo'lsin deymiz. Rahmat azizlar. O'rnidan turib, hurmatli onajonimiz Karima onamizning ruhlarini shod aylaganlari uchun barchangizga tashakkurlar aytib qolamiz. Har kimningki sochlariga oq chiqsin, ajin chiqsin, yuzlariga dog' chiqsin, har kimning ham quvvat ketib belidan, qo'llariga aso bir tayoq chiqsin. Iymoni sof yuzga kirib yorug' yuz, to'ylar ko'rib yelkasidan tog' chiqsin, jismiga so'nggi safar oldidan o'z bolasini qo'lidan tuproq chiqsin. Har biri yaxshi niyat bilan, orzu havas bilan farzand o'stirayotgan har bir ota-onaga farzandlarining baxti kamolini ko'rib, mana shunday eng ulug'vor, eng baxtli to'ylarga yetmoqlikni Alloh taolo o'zi nasib aylasin deymiz. Shunday kechamizni chiroyli tilaklar, orzu niyatlar bilan davom ettirmoqlik uchun to'yimizning boshida eng avvalo suyangan tog'imiz, uyimizning shamchirog'i, hurmatli Karima onamizdan qolgan yodgorimiz bor. Ya'ni dadajonimiz Yusufboy akamizni katta hurmat ehtirom bilan davramizga taklif qilamiz. Karima onamizdan qolgan yodgorimiz, hurmatli dadajonimiz Yusufboy aka, avvalambor to'yimizning bismillasidan davramizga kelgan holda ajoyibgina erkakgina qizingiz Mehribonxonning orzu havas niyatlari bilan mana shunday qaddini rostlagan ajoyibgina yangi imoratlarni to'yli joy bo'lsin deb bitta chiroyligina niyatlar bilan duolar qilib qo'ysangiz. Otajonimiz bormi? Yusufboy aka, davramizga tushasiz. Yusufboy akamizni taklif qilamiz. Har bir ota-ona farzand ulg'aytirib kamolga keltirar ekani, o'z yemay yedirar ekani, kiymay kiydirar ekani. Birini kuyotira, birini esa kelin unvoniga munosib qilar ekanki, mana shunday ota-onalar o'zlari qaragan chog'da farzandlardan nima istar ekani, nima talab qilar ekani? Boylik, mansab, hashamatli joy yoki biron bir mashina emas, aksincha bolam, bolam so'ramas mani sendan mol dunyo, uy ham qurib berma, mayli alomat, mayli ko'zlarimga bo'lmagil ziyo, yonimda yursang bas sog'u salomat, mayli ko'tarmagil meni yelkangda, qalqon ham bo'lmagil yo'qsa malomat, bir kuni yostiqqa boshim tekkanda tepamda tursang bas sog'u salomat. Yusufboy akamiz bormi? Mehmonjonlar hali to'y hozir boshladi yo'q aka. Ha. Hali bemalol o'tirasizlar. Yusufboy akamiz davraga chiqquncha hurmatli onajonimiz Karima onamizning ruhlari uchun ajoyibgina kuy qo'shiqlarimiz bor. Ravshanbek Ametov. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlagaylar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlagaylar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Judo bo'lgach o'zing oqlashga bahonang topilmaydi. Yer kechiksang kutib ostonani teshgay ular ko'zi. topilmaydi. Unutma avvalo ota onang holini so'ramoqni. Juda bo'lgach o'zing oqlashga bahonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Judo bo'lgach o'zing oqlashga bahonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Judo bo'lgach o'zing oqlashga bahonang topilmaydi. Mana farzandning ota-onaga bo'lgan mehr oqibati. Bitta chiroyli qarsak bo'lsin. Mehribon opa, hurmatli onajoningiz, boladay insoningizdan qolgan mana shunday ajoyibgina dadajonimiz, ya'ni Yusufboy akamizning umrlari uzoq bo'lsin. Hamisha baxtingizga omon bo'lsin deymiz. Hamisha yoningizda tog'ingiz, suyanchig'ingiz bo'lsin. Doimo oilangizning duogo'y eng ulug' insonlardan biri bo'lsin. Otajon, mana shunday farzandingizning yangi imorati bilan bitta chiroylikkina orzu havas tilaklar bilan bitta niyat qilib qo'ying. To'ylar o'ng bo'lsin, omon sog'. Bog'larning to'ylarini o'tirmoq nasib etsin. To'ylarini o'tirmoq. Bog'lar bari kelsin. Sog' omon. Hammasi kelsin. Chichamlardan chaqiraman, bog'lardan chaqiraman, suratga tushiraman. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum aziz davra qatnashchilarim. Meni siylab kelgan 7 yoshdan 70 yoshgacha barcha buyuklarimiz. Kelganlaringiz uchun mingdan ming rahmat hammangizga. Sho'rlarga yurib kelgan oyoqlaringiz dard ko'rmasin. Hammangizning uyingizda to'ylar bo'lsin, shunday topqonlaringiz to'ylarga buyurg'ay Xudoyim. Shu bilan yurtdoshlarimda yurib yurgan bilan aka ukalarimiz bor, ayapalarimiz, singillarimiz bor. Hammasi shutib kelib, joy to'ylar berib, yaxshi kunlarına buyurg'ay yetgan minnatlari, topqonlari hamisha shunday to'ylarga buyurg'ay Xudoyim. Hamma ota enalari farzandlarına qovushsin, farzandlari ota enalarına, hech bir ota enani farzandi bilan sinamag'ay Xudoyjonim, Allohjonim. Hammamiz shunday yaxshi kunlarga qatnashqaymiz. Yurtimiz obod, osmonimiz asuda bo'lg'ay inshaalloh. Bayroqlarimiz hamisha yuqorilarda turib pirpirab turavergan inshaalloh. Akajonlarimiz bor vaqtida qadrini yeting bizlar yoshlar. Rahmat, sog' bo'ling kelganlar. Necha yillab musofirlikda yaqinlarining mana shunday ajoyibgina sog'inch azobini chekkani. Hurmatli mehribon opa, umringiz uzoq bo'lsin. Barcha o'ylagan orzu havas niyatlaringiz ushalsin. Maqsad murodingizga yetgaysiz. Aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar, avvalambor marhaban sizlarning xizmatingizda yurtimizning eng oldi hashamatli chiroyli to'ykoshlarning biri Serdar to'ykoshxonasi. Xalqimiz, elimiz, yurtimiz sevgan, ardoqlagan bedakor ovoz sohibi, ustoz san'atkor Ravshanbek Ametov bugun sizlarga xush bahoriy kayfiyat ulashadi. Mana shunday kunlarimizni esdalik kadrlarga, videolarga muhrlaydigan Islom video studiya yigitlari. Barchangizga ochiq ishlar taraf qiladigan maqsad to'y xizmatlaridir. Endi navbatni ajoyibgina kuy qo'shiqlarga, ya'ni ustoz san'atkor Ravshanbek Ametovga beramiz. Davramizga bo'lsa, ko'hnarganchimizning eng iste'dodli, hamma suygan raqqosa qizi Maruda xonimni taklif qilamiz. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bizlar ham mana sinfdoshimiz Mehribonni tabriklaymiz. Ilohim imorat to'ylar muborak bo'lsin. Mana chin ko'ngildan ochiq mehnat bilan qurgan imoratlari, berayotgan to'ylari muborak bo'lsin. Hammaga yetkazsin shunaqa to'ylar. Ilohim hamisha rohatini ko'rib bersin. Otasini oldinda, farzandlari oldinda hamisha boshi omon bo'lsin. Tabrikimiz yana muborak. Mana to'y boshidan quvonib yuribdi. Xudo xolasa to'yimizni chiroyli boshladik, qolgani ham chiroyli bo'ladi. Shu qo'shiqlar bilan to'yimizni davom ettiramiz. Xizmat bizlardan, o'yin esa sizlardan. Hammangizga yaxshi kayfiyat, to'ylar muborak bo'lsin. Tabrikimiz muborak bo'lsin. Raqsidan Maruda xonim sizlar uchun. Ahey! Qani ketdik. Nogoh ko'rinib ko'chada ul sarvi xiraman, tosh qoqdi-yu ketdi. Nogoh ko'rinib ko'chada ul sarvi xiraman, tosh qoqdi-yu ketdi. Tosh uchida ibo qilib jubbasilar zot bir boqdi-yu ketdi. Ul sho'xi pari ko'zlari ofat, so'zi otash, hay hay ne javohir bir shiva qilib etdi meni o'ziga hayron, xush yoqdi-yu ketdi. Bir shiva qilib etdi meni o'ziga hayron, xush yoqdi-yu ketdi. Bir boqdi-yu ketdi, o't yoqdi-yu ketdi, hay hay ne javohir zor etdi-yu ketdi. Bir boqdi-yu ketdi, o't yoqdi-yu ketdi, hay hay ne javohir zor etdi-yu ketdi. Yuz jilva bilan barur ili ko'chada ulushuq bag'rimni qilib qol. Yuz jilva bilan barur ili ko'chada ulushuq bag'rimni qilib qol. Men ta'zim ilaman qalban volayu hayron, zor etdi-yu ketdi. Men ta'zim ilaman qalban volayu hayron, zor etdi-yu ketdi. Bir boqdi-yu ketdi, o't yoqdi-yu ketdi, hay hay ne javohir zor etdi-yu ketdi. Bir boqdi-yu ketdi, o't yoqdi-yu ketdi, hay hay ne javohir zor etdi-yu ketdi. Men jonim agar bo'lsa qilayman senga qurbon, o't yoqdi-yu ketdi. Mashrabni bu dunyoga xarob etgan o'zingsan, ey ko'zlari shalom, aydi so'zini aydi bu dunyoga paravon, etdi-yu ketdi. Aydi so'zini aydi bu dunyoga farovon, lol etdi-yu ketdi. Bir boqdi-yu ketdi, o't yoqdi-yu ketdi, hay hay ne javohir zor etdi-yu ketdi. Bir boqdi-yu ketdi, o't yoqdi-yu ketdi, hay hay ne javohir zor etdi-yu ketdi. Bir boqdi-yu ketdi, o't yoqdi-yu ketdi, hay hay ne javohir zor etdi-yu ketdi. Yarni qo'linda chelak, Yarni qo'linda chelak, suv doldiral min halak, suv doldiral min halak. Yarni qo'linda chelak, suv doldiral min halak. Qo'shma qarshi uyilgan malakmisan, ah malak. Shayda bo'ldim nazlarına, naqshli pardozlarına, oshiqlarning shahzodasi durma. Bir umrlik yor bo'ling, ko'nglida xumor bo'ling, Majnunlar asl sodasi durma. Qani qani gel qani. Sümbül sen, tili burra bülbül sen. Sümbül sen, sümbül sen, tili burra bülbül sen. Şu Bahar yaz güldün sana güldün sen. Şu küzü bahar yaz güldün sana güldün sen. Şeyda buldum nazlarına, nakışlı perdazlarına. Aşkların şahzadesi durma. Bir ömürlük yar boli, köngülde xumar boli. Mecnun'a asıl sadesi durma. Encir, ikki zülfleri zincir. Yarni lebleri encir, ikki zülfleri zincir. Boynuna dar bo'lsa gar, canın bermaka arzir. Boynuna dar bo'lsa gar, canın bermaka arzir. Şeyda buldum nazlarına, nakışlı perdazlarına. Aşkların şahzadesi durma. Bir ömürlük yar boli, köngülde xumar boli. Mecnun'a asıl zadesi durma. Birmek, yarım dımgına birmek. Bir birmek, birmek, yarım dımgına birmek. Eylemem seni şu belinden, belinden. Ermanım yok tutsam eğer belinden, belinden. Aşkların şahzadesi durma. Bir ömürlük yar boli, köylüde xumar boli. Mecnun'da asıl sadesi durma. Aytmang chug'ul ekanlar ey. Gelmezsem eğer yanadı canlarınız, yakar bana canım kara taranlarınız. Günde gelmezsem eğer yanadı canlarınız, yakar bana canım kara taranlarınız. Birov bilmesin zinhar şu gün gelişimni yar. Aytmam çuğul ekanlar nazı çıkanlarınız. Birov bilmesin zinhar şu gün gelişimni yar. Aytmam çuğul ekanlar nazı çıkanlarınız. Gel sorasam gülerler, birbirine imleşip hemmasini bilerler, yürgenimiz üçleşip. Gel sorasam gülerler, birbirine imleşip hemmasini bilerler, yürgenimiz üçleşip. İzimizden yürerler, sözlerimiz tınlaşır. Sana yürgen ekenler, nere çıkanlarımız. İzimizden yürerler, sözlerimiz tınlaşır. Sana yürgen ekenler, nere çıkanlarımız. Günde gelmezsem eğer yanadı canlarınız, yakar bana canım kara taranlarınız. Birov bilmesin zinhar şu gün gelişimni yar. Aytmam çuğul ekanlar nazı çıkanlarınız. To'yga chiqqanlarimiz. Günde gelmezsem eğer yanadı canlarınız, yakar bana canım kara taranlarınız. Günde gelmezsem eğer yanadı canlarınız, yakar bana canım kara taranlarınız. Bira bilmesin zinhar şu gün gelişimni yar, aytmam çuğul ekenler nazı çıkanlarınız. Bira bilmesin zinhar şu gün gelişimni yar, aytmam çuğul ekenler nazı çıkanlarınız. Aytmam çuğul ekenler nazı çıkanlarınız. Aytmam çuğul ekenler nazı çıkanlarınız. Merhamet, merhamet. Hey, lebi xandan qilib qoshi ko'zin o'ynatadi. Lebi xandan qilib qoshi ko'zin o'ynatadi. O'yni o'yni meni bechorani ko'p yig'latadi. O'yni o'yni meni bechorani ko'p yig'latadi. Gele leylim leylim sona bo'ynim leylim. Gele halim ey geley sona bo'ynim ey geley. Aman ey dağ delinden ey aman bulası ey. Gele halim ey geley sona bo'ynim ey geley. Gele halim ey geley sona bo'ynim ey geley. Leylim leylim sona boynum leylim. Gele halim ey geley sona boynum ey geley. Aman ey dağ delinden ey aman bulası ey. Gele halim ey geley sona boynum ey geley. Gele halim ey geley sona boynum ey geley. Süzesiz, özünüz kichkinasiz buncha baloni bilasiz. Özünüz kichkinasiz shuncha baloni bilasiz. Gele leylim leylim sona bo'ynim leylim. Gele halim ey geley sona bo'ynim ey geley. Aman ey dağ delinden ey aman bulası ey. Gele halim ey geley sona bo'ynim ey geley. Gele halim ey geley sona bo'ynim ey geley. Hey, yaz günü ayvanda yatsam ay meni doğrumda dur. Yaz günü ayvanda yatsam ay meni doğrumda dur. Seskenip uyanıp tursam nazanin qo'ynimda dur. Seskenip uyanıp tursam nazanin qo'ynimda dur. Gele leylim leylim sona bo'ynim leylim. Gele halim ey geley sona bo'ynim ey geley. Aman ey dağ delinden ey aman bulasiz ey. Gele halim ey geley sona bo'ynim ey geley. Gele halim ey geley sona bo'ynim ey geley. İne qamet ine boy, ine bazm ine toy. İne qamet ine boy, ine bazm ine toy. Göz aldımda mucize, göz aldımda mucize. Ne bela bu, ne bela bu, ne deyen bu koşuroy. Alalay lalay, ratalalay lalay. Alalay lalay, ratalalay lalay. Arvaçım meni dayım, kızarım bana kayım. Arvaçım meni dayım ey, kızarım bana kayım. Bir kızını vermese, bir kızını vermese ey, arva başka ilayım, köçersin gay ilayım. Aha aha ah hey, vaha vaha vah hey. Aha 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 kiştek, vaha vaha vah hey. Kara cücüne canım, sücü sözüne canım. Kara cücüne canım ey, sücü sözüne canım. Yüreğim oynaklıydı, yüreğim oynaklıydı ey. Şunu görgen zamanım, kızını görgen zamanım ey. Alalay lalay, ratalalay lalay. Hey, alalay lalay vay, ratalalay lalay. Aha aha ah hey, vaha vaha vah hey. Aha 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 işte, vaha vaha vah hey. Samovarda kaynataman çayını, Nazvay bilen svirin yatkan çayını. Samovarda kaynataman çayını, Nazvay bilen svirin yatkan çayını. Çizgan çizikimden bir adım çıksan, çakıraman inş kara dayını. Ala yüz boy boy, kara yüz boy boy. Ala yüz gel beri, kara yüz gel beri. Ala yüz boy boy, kara yüz boy boy. Ala yüz gel beri, kara yüz gel beri. Samalyotni ullusini mingaysan, düğmeleri altın kestim giygaysan. Samalyotni sarasini mingaysan, sadaqlari tilla kestim giygaysan. Maqsadlari meni o'ldirmoq yapmaq, o'zimdan boshqadan haz ko'rmagaysan. Ala yuz boy boy, qara yuz boy boy. Ala yuz gel beri, qara yuz gel beri. Ala yuz boy boy, qara yuz boy boy. Ala yuz gel beri, qara yuz gel beri. Düsür qadamına yo'li tikan girmagay. Ey düsür düsür qadamına yo'li tikan girmagay. Ko'zi qatdi bandalarni sana ko'zi tegmagay. Manga bergan va'dalarni boshqalarga bermagay. Ala ko'z bo'y bo'y, qara ko'z bo'y bo'y. Ala ko'z gel beri, qara ko'z gel beri. Ala ko'z bo'y bo'y, qara ko'z bo'y bo'y. Ala yüz gel beri dar, kara yüz gel beri. Klassdaşlar. Ahmet canım canım, lebleri şeker balım. Ahmet canım canım, lebleri şeker balım. Kıynadın beni canım, köp kıynadın beni canım. Sorap koy bir bar halım, sorap koy beni halım. Aha! Turli turli ko'ylaklar giyib kelasan, yolg'on yurak bag'rimni battar qo'yasan. O'rganib qolibman sana, dim o'rganibman ey. Qachon manga og'ada ko'ngling ochasan? Meni canım canım, leblari şeker balım. Meni canım canım, leblari şeker balım. Kıynadın beni canım, köp kıynadın beni canım. Sonra koy beni halım, sonra beni halım ey. Seve sevmezligini bilmeyin durumam. Şundalam izinde yalnız yürüpmen. Bolar indi kıynama ben aşığını. Bilmevedim ben seni ey yarlıkını. Ah meni canım canım, lebleri şeker balım. Ah meni canım canım, lebleri şeker balım. Kıynadın beni canım, köp kıynadın beni canım. Sonra koy beni halım, sonra koy beni halım ey. Şundin oyna, hemme sana hayran kalsın. Oyunların yüreklere yetip varsın. Haram eylem, haram eylem, davruğun dünyasına. Oyununu görgenler tilin tişlep kalsın. Şundin oyna, hemme sana hayran kalsın. Aman ey, aman ey. Ha ovadaş. Aman. Göymez hiç kim, divana bulmaguncha. Şanına yanmaz aşık, pervane bulmaguncha. Dana bilin bu yolda, merdane bulmaguncha. Sevmeseler bir aşık, bir dana bulmaguncha. Şanına yanmaz aşık, pervane bulmaguncha. Ala göz boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri, kara göz gel beri. Gel gel. Sensin bana nigarım, iki alem gerekmez. Tahtı baktı Süleyman, bana hatem gerekmez. Huzur ömrüm neyleyir, bana bir dem gerekmez. Sensiz öley dua kıl, bana bu hem gerekmez. Canı tenim geçmegey, canana bulmaguncha. Ala göz boy boy, bitta qarsak chalib qo'yamiz endi. Ha, to'y to'ydek bo'lsin. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling deymiz. Maqsud to'y xizmatlari nomidan yana bir bora barchangizga ochiq ta'rif qilamiz. Odamlar odamning qadrini bilsa, to'siya va jarohat qilmas yarasini. Bir og'iz shirin so'z aytgimiz kelsa, deymiz topganlaringiz to'yga yarasini. Davramizning yanada chiroyli tilaklari, orzu-niyatlar bilan davom ettiramiz. Davramizga mana shunday ajoyibgina imorat to'ylarini berayotgani, yaxshi orzu havas niyatlar qilgani, ya'ni mehribon opamizning hamma sinfdoshlarini, qurdosh qadrdonlarini katta hurmat ehtirom bilan davramizga taklif qilamiz. Mehribon opamizning hamma sinfdoshlari, qurdosh qadrdonlari davramizga chiz. Sinfdoshlari bormisiz? O'zlaringiz darrov o'rningizdan turib davramizga chiqmasangiz, mehribon opa hammangizni sudrab olib chiqadi, yo'q. Mehribon opamizning hamma sinfdoshlari, qurdosh qadrdonlari, yoshlik onlarini birgalikda o'tkazgan eng beg'ubor onlarini ajoyibgina xotirasiga muhrlab qo'ygan barcha sinfdoshlari, yigitlari, qizlari. Barcha sinfdoshlari, yigitlari, qizlari, hammangiz keling. Mehribon opamizning hamma sinfdoshlari, xush kelibsizlar deymiz. Klassdaş, jayın to'yli bo'lsin, Xudoyim bola uylantirmak, qiz chiqarmak nasib etsin. Mehribon, to'ylaring muborak, uylaring muborak bo'lg'ay. Hamisha to'yli joy bo'lg'ay. Ha, mehribon, to'yli joy bo'lg'ay. Hamisha kulib o'ynab yurmak nasib etgay ichinde. Mehribon, to'ylaring bo'lg'ay, Xudoyim. To'yli joy bo'lg'ay. Mehribon, joying to'yli joy bo'lsin. Qizlaringni, o'g'illaringni to'ylarini berib o'tirmoq nasib etsin. Общий to'ying muborak bo'lsin-da. Tushimli joy bo'lsin, to'yli bo'lsin. Güler yüzün solmasın. Qatnashqa hamisha shunday bo'lsin. Ko'nada emas, Toshozda qatnashaver. Kelamiz aytsang to'yingda. Mehri, to'ying, joylaring to'y qutlu bo'lsin, Xudoyim. Ichida o'ynab kulib yashamoq nasib etgay. Xudoyim, na klassdoshlarimiz atidan arzimas sovg'amizni topshiracakmiz. Bo'ldi, yana tabriklayman mehribon imorat to'ylari muborak bo'lsin. Hammani tilaklari ijobat bo'lsin. Joyda endi suratini ko'rdik, o'zini ko'rmadik. Xudo xolasa baribir ham ko'ramiz endi, Xudo xolasa. Zo'r ko'z tegmasin. To'ylar muborak bo'lsin, tabriklaymiz yana. Mehribon, joylar o'ngidan bo'lsin, Xudoyim. Shu Roshanbek aytganday, imoratni ko'rmadik-da. Xudoyim hammamizga shunday nasib etgay. To'ylar nasib etgay, Xudoyim. To'ydan bo'lsin. Kim bor yana? Hamma sinfdoshlar gapirib bo'ldimi? Opajon, hisob kitobda yanglishib ketdingizmi? Yo'q, qaramay tur, qaramay tur. Barcha sinfdoshlar nizomidan ajoyibgina sovg'a salomlari. Muborak bo'lsin. Yaxshi kunlaringizga buyursin. Aha! Voydor! Mehribon opa, o tarafga borasiz, hamma sinfdoshlaringiz bilan tushasiz keyin. Davramizga hurmatli dadajonimiz hamda onajonimiz Yusufboy akamiz, Karima opamizning hamma do'stlarini, sinfdosh qurdoshlarini katta hurmat, ehtirom bilan davraga taklif qilamiz. Yusufboy akamiz, Karima onamizning sinfdoshlari, do'stlari, qurdoshlari bormisiz? Yusufboy akamiz hamda Karima onamizning sinfdoshlari, do'stlari, chiqonlari bormisiz? Karima opamizning chiqonlari sizmi? Shularmi? Karima onamizni yo'q deb chiqmay o'tiribsizlarmi yo? Hammangiz o'rningizdan turing. Xuddi Karima onamiz hayotdek davramizda kelib, xursand bo'lib, chiroyli tilaklar, orzu-niyatlar bildirib boring. Karima opamizning dugonajonlari, hammangiz turmasangiz o'zim kelaman, xo'pmi? Turasizlarmi yoki o'tirgan joyingizda gapirasizmi? O, kelin. Barchangizga xush kelibsizlar deymiz. Tabriklab qo'ying. Mana Mehribon, toza joylaring qutli bo'lsin. Bag'alaring bilan iratlaring ko'rib o'tirgaysan, Xudoyim. Apang ko'rmagan, atang ko'rgay, Xudoyim. Mehribon, qutli bo'lsin, toza joylaring, kelinlar tushirib o'tirgaysan. Toza joylaring qutli bo'lsin, o'ynab kulib, ichida to'y berib o'tirmoq nasib etsin, Xudoyim. Kelin olmag'am nasib etsin, Xudoyim. Mehribon qizim, Xudoyim joy to'ylaring qutli bo'lsin. Xudoyim bag'alaringning rohatini ko'rib, kelin olib o'tirgaysan. Xudoyim hamisha kular yuzing so'lmasin. To'ylar bo'lsin qizim, hamisha. Mehribon, joylaring qutli bo'lsin, ichida to'ylar bo'lsin. Xudoyim hamisha kulib o'ynab yurgaysan. Mehribon, joylaring qutli bo'lsin. Shu to'ylar nasib etgay Xudoyim. Bag'alaringga da kelin olib shuni yutib o'tirgan nasib etgay Mehribon. Opajonlar, mana shunday ajoyibgina, Xudo xohlasa, Mehribon opamiz yana 2 yildan keyin ajoyibgina farzandi Bekka ham to'ylar boshlaganda o'zlaringiz boshqosh bo'lib turg'aysizlar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Davramizga hurmatlangan qo'noq qo'shnilarni taklif qilamiz. To'ymi bazm farqi yo'q, eng avvalo tiq tiq eshik qoqadigani. To'ylar muborak bo'lsin qo'shnijon deb yaxshi orzu havas niyatlar bildiradiganlar barcha qo'noq qo'shnilari davramizga chiqasiz. Hozir yoningizda o'tirgan opajonlarni itarib itarib chiqarib yuborgandingiz. Endi navbat sizlarniki. Eski qo'shnilari, yangi qo'shnilari, hammangiz chiqing. Eng og'zibir kollektiv. Hovli olma qo'shni ol deyishadi-yu, ha. Qo'shnijonlar, xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanot. Mehribon, Xudoyim to'ylaring o'ng bo'lsin, joylaring ham to'yli joy bo'lsin. Kelin olib baxtli suyib o'tirmoq nasib etsin. Xudoyim to'yli joy bo'lg'ay. Mehribon, Xudoyim joylaring to'yli joy bo'lsin, Xudoyim kelin olmoq. Xudoyim toza joyingga kelin olmoq nasib etsin. Mehribon, joylaring o'ng bo'lsin, to'yli joy bo'lg'ay. Xudoyim ichida kelin olib baxtli suyib o'tirmoq muyassar etgin. Salam qo'ngchi Mehribon olsin, to'yli joy bo'lsin, qutli bo'lsin, nasib etsin. Salomat bo'ling eski qo'shnilari, tilangan hamma tilaklari ijobat bo'lsin. Yangi qo'shnilar nega o'tirib oldingiz? Alo, qo'shni opalari. Mening fe'limni bilasiz. Daramizga chiqmasangiz ham o'zim sizlarni chiqarib qo'yaman. Qo'shnijonlar, keling. Barcha opajonlari, Yangi qo'shin muborak bo'lsin. Og'zi bir kollektiv bo'lsin Xudoyim. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli davra qatnashchilari. Mana bugun qo'shnimiz Mehribonning joy to'ylarida o'tgan ekanmiz. Joylaringiz qutli bo'lsin, muborak bo'lsin. Shu joylaringizda kelin olib xizmatlarni ko'rmakka muyassar etgay. Hurmatli davra qatnashchilari, mana bugun Mehribonning joy to'yida o'tirgan ekanmiz. Ulardan foydalanib kulib o'ynab o'tirgan ichida. Xudoyim to'ylar berib, kelin olib, aqtiq cholib ko'rib o'tirgaysan Xudoyim. Baxtli qiz o'g'aysan Xudoyim. To'yli joy bo'lsin, to'ylar bo'lsin ichida. Joylarimiz qutli bo'lsin. Hamisha ichida o'ynab kulib o'tirmoq nasib etgay. Hamisha to'ylarga qatnashib. San'at ustuvorligida yakkaxorimiz, san'atimizning ustuni, faxri g'ururi Mavluda xonim. Siz ham keling, siz ham qo'shinsiz-u. Marhamat. O'ng bo'lsin to'ylaring. To'yli joy o'g'ay, ichida o'ynab kulib o'tirmoq nasib etgay. Qatnashig'imiz uzog'idan bo'lsin. Tabriklayman. Mehribon opa, qarang, qanday insonlar bilan qo'shni bo'libsiz. Inshaalloh qo'shnichilik davomiy bo'lsin. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Tinchlik bo'lsin inshaalloh. Albatta. Davramizga mehribon opamizning hamma yaqinlarini, jigarlarini, aka, uka, opa, singil, amma, xola, doyi, jiyanlarini, hamma yezdalarini taklif qilamiz. Mehribon opamizning farzandlari Erkatoyi, Bek uka, qanisiz? Keling siz ham. Piyolaga issiq choyni quygan, issiq choydan ho'plagan, yaxshi niyatlarga tayyorgarlik ko'rgan mana shunday ajoyibgina ayajonlar kelsin. Chechalaru, hammangiz keling. Qurbongul opa, har safar to'ylarda eng birinchilardan chiqardingiz, bugun nechun o'tiribsiz? Mehribon opa, ko'niga tegmadingizmi o'zi? Eng oldingi qatorda chiqib turardi-ya. Hammangiz keling. Mehribon opamizning hamma aka, uka, opa, singil, amma, xola, doyi, jiyanlari, yezdalari, bo'ylalari, farzandlari ham kelsin. Barchangizga mana shunday yaxshi niyatli to'ylar, kunlar, imoratlar nasib qilsin. Opajonlar, davramizga yaqinroq keling, iltimos. Kanal kanalda gapirish mumkin emas. Shushing. Xush kelibsizlar. Oq choynakning qopqog'i yaqinlar ichida eng do'mboqlari. Kimdan boshlaymiz? Mana shu eng kichikgina opamizdan boshlaymiz. Marhamat. Mehribon singlim, Xudoyim joylaring qutli bo'lg'ay, to'yli joy bo'lg'ay, hamisha sen uyingga to'y deb kelik, to'ylarda qatnashik. Mehribon, Xudoyim joylaring o'ngina bo'lg'ay bolam. To'yli joy bo'lg'ay. Xudoyim hamisha topgan tuqqanlaring yaxshi kunlaringga buyurg'ay. Akanglar, ukanglar, hammajiga Xudoyim oldingda sov yurgaylar. Baxting yatmag'ay bolam, davlating qaytmag'ay. Hamisha ishlaringga rivoj bo'lg'ay. Topgan tuqqanlaring shunday yaxshi kunlaringga buyurg'ay bolam. Mehribon singlim, joy to'nglaring o'ng bo'lsin. Ichida o'ynab kulib o'tirg'aysan, davlatli, rizqali joy bo'lg'ay. Ichida kelin olib, aqtiq suyib o'tirmoq nasib etgay. Mehribon, to'ylaring o'ng bo'lg'ay. Xudoyim eng yomon kunlarni shunday bo'lg'ay, to'yli joy bo'lg'ay, joylaring. Kelin olib, aqtiq suyib o'tirmoq nasib etsin. Kelindan shu to'y berib ag'ayimiz. Xudoyim sen ham umring uzoq bo'lg'ay. Xolalari, bo'ylalari, hammangiz keling, iltimos. Keling, bolani bahonalab o'tirma. Qani keliningiz? Darrov qo'liga bering. Xush kelibsizlar. Rahmat. Mehribon qizim, Xudoyim shu toza joylar qutli bo'lsin. Shunga kirgan qadamlaring ham qutli bo'lsin. Xudoyim bog'laring, qizlaring, Xudoyim qiz chiqarib, bola uylantirib, aqtiq suyib, shu yerda kulib o'ynab, orzuchilik bilan yashamoq nasib etgay. Amma joy to'yingiz qutli bo'lsin. Mehriban jigarim, Xudoyim joylaring qutlu bo'lsin. Balangni uylantirgan to'ylarida da Xudoyim o'tirg'aymiz. Shunday deyip, Xudoyim umrlaring uzoq bo'lg'ay. Ayapa, ayapa, joy o'rningiz o'ngdan kelsin. Mehriban joy to'ylaring qutlu bo'lsin. Xudoyim ichida kelin tushirib o'tirmoq nasib etsin. Mehriban joy to'ying qutlu bo'lsin. Xudoyim to'yli joy bo'lsin. İçinde haz etib yurib kelin suymak nasib etsin. Mehriban apa, joy to'yingiz qutlu bo'lg'ay. Xudoyim endigi yil kelin olib, shu toza joylaringizda kelin olib o'tirg'aysiz. Joy to'ylaringiz qutlu bo'lsin. To'ylar. Men kichkina ekanman sizlarni. Mehriban bo'la joyingda nima deydi? To'ylar bo'lsin, qur hamisha suytib borib, kulib o'ynab, quruq ag'lavermak nasib etsin. Menga qara, halam yashamadi, sen hasd yashagaysan. Tolka to'y bergaysan Xudoyim. Tolka to'y uchun bergan Xudoyim. O'ng bo'lsin joy to'ylar. Bular aroq baylab haz etib yuribdi-da. Al joylaring to'yli joy bo'lsin, yaxshi kunlarda qatnashmoq nasib etsin joylaringda. Buni ham gaplashib men. Böyle joylaring qutlu bo'lsin. Yaqinroq. To'yli joy bo'lsin. Ava. Hamisha yaxshi kunlaringda yursin. Sog'inmang. Bo'ldi, bo'lalarning kichkinasi ma. Bo'la. O'chib tashladingmi? To'yli joy bo'lsin. Hamisha bag'larni to'ylarni etib yaxshi kunlarda yurgaysan Xudoyim. Topqanlaring to'yga yursin. Endi dayimizga beramiz. Aroq ichganda gaplasan? To'yli joy bo'lsin. To'yli joy bo'lsin hamma. Bo'la. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Omon sog' kelibsizlar. Yaxshimisizlar? Omon sog'ini. Xalam xalam xalamda, xalamda endi. Yo'q. Chiqib ketdi. Yo'q. Opam bor, yonimdan chiqib ketdi. Opam. Yo'q, to'g'ri o'tmaydi, qalay o'tadi o? Bizlarda nima o'tadi? Bo'la bizlarda. O'tib qotdi, yosh qotdi, o'zing gaplashchi. Bo'la. To'lja bo'lsin. Shu varg'u, jangni varg'u, ha? Yaxshi etib, bir peshat etib, o'zim shularda biza o'tirg'aymiz. To'ylarni o'tirg'aymiz. Yaxshimi? Bala, sunnat, hammasini o'tirg'aymiz. Mana bir yog'inda varg'u, ha? Mana Ava, shu bor. Yaxshimi? Rahmat. Kissada bor, men o'tli bor. Men o'tli bor, kissada bor. Kissada bor, men qana chap kissada aytdim. Rahmat. Shuning uchun bor-ku. Bo'la bor-ku. Savoshdi, silab chaqirding, rahmat. Hamma shu rahmat sizlarga. Вообще-то. Вообще-то rahmat. Bolalar jinosda rahmat. Tushundingmi? Bo'ldi. Rahmat emas, salomat. Bo'ldi, bo'ldi. Shuncha odam eglab turibsiz, yo'q bo'ldi. Bo'ldi, yuboring. Shuncha odam eglab turibsiz. Yo'q, to'xtab tur, billah hammasi. Bulam, bulam. Rahmat. Mehriban, joylaring to'yli bo'lg'ay Xudoyim, kelin olib, aqtiq suyib o'tirg'aysan Xudoyim. Xaljanlarim omon sog' kelgay. Mehriban, to'ying joyli joy, to'yli joy bo'lg'ay Xudoyim, o'tirmoq turmoq nasib etgay. Kelin ag'aysan, aqtiq suygaysan. Singlimning ko'rmaganini sen ko'rgaysan, akang bilan uzoq yashab, uzoq umr yashag'aysan Xudoyim. Amin xola. Mehriban qizim, joying to'yli joy bo'lg'ay. Karima singlimning ko'rmaganini sen ko'rgaysan, kelin olib aqtiq suyib o'tirg'aysan, topqanlaring to'yga berg'ay Xudoyim. Ukajonim, to'ylaring Xudoyim, joy to'ylaring qutlu bo'lsin. Xudoyim aqtiq ko'rib, kelin olib, kelin to'ylaringda da o'tirmoq nasib etgay. So'yilgaysan. To'ylaringiz to'yli joy bo'lg'ay. O'ynab kulib yashamoq nasib etgay. Bag'alaringizni uylantirib, qizlaringizni chiqarib, to'ylaringizga nasib etgay hammasi. Assalomu alaykum. Mana bugungi bir yaxshi kechani qatnashchilari. Mana shu kechaga hamma qavm qarindoshlarni, qo'ni qo'shnilarni, do'st yorlarni, sinfdoshlarni yig'ayotgan sababchi qizalog'imiz Mehribon. Mana shuncha yillardan beri 360 ming tuprog'ini tark etib, uyini, elini tashlab, uy etaman, joy etaman deb Turkiya davlatiga ketdi. Allohga shukr, avroy bilan kelib, imoratlarni qurib, mana shu kunga yetdi. Xudoyim ana shu joyda o'zing o'ynab kulib o'tirgaysan qizalog'im. Baxtli, davlatli bo'l. Orzularingga erishgaysan, bola chaqalaringning rohatini ko'rgaysan. Rahmat, baxtli bo'ling. Keling. Böyle joyingiz qutlu bo'lsin. Doim to'yli joy bo'lg'ay, balansdan to'yini berib, yaxshi kunlarda yashag'aysizlar. Marhamat. Mehribon joylaring to'yli joy bo'lg'ay, bog'alaringni uylantirib, to'y berib o'tirmoqlar nasib etgay Xudoyim. Hamisha shunday kulib o'ynab yuravergaysan. Mehribon singlim, başlagan to'ying Xudoyim qutlu bo'lg'ay, joylaring qutlu bo'lsin. Joylaring ichida bog'alaringning to'ylarini berib o'tirg'aysan Xudoyim, yaxshi kunlaringga buyursin. Mehribon opa, joy to'ylaringiz qutlu bo'lsin, bog'alaringiz uylantirib, aql ko'rib o'tirmoq nasib etsin. Mehribon opa, joy to'ylaringiz qutlu bo'lsin Xudoyim. Kelin olib yurmak nasib etsin. Mehribon opa, joyingiz to'yli joy bo'lsin. Ay opa, joyingiz qutlu bo'lsin. Bizlardan yetirsin. Kelin olmoq nasib etsin. Böyle joy to'nglar o'ng bo'lsin, to'yli joy bo'lg'ay, bolalarni uylantirib o'tirmoq nasib etgay. Mehribon opa, to'yli joy bo'lsin, bog'alaringizni kelin to'ylarida da shit o'tirg'aymiz. Hamma gapirib qolgan bo'lsa, Mehribon opa, barcha jigarlaringiz bilan hamda dadajoningiz bilan esdalik chiroyligina fotosuratga tushamiz. Mana shu kundan ajoyibgina fotosurat lavhalar qolsin. Barcha aziz do'stlarga, hurmatli mehmonjonlarga bo'lsa, yana bir bora ochiq ishlar tilab qolgan holda kechamizni yanada o'yin kulgilar bilan davom etamiz. Mehmonjonlar, hamma qarindoshlari, jigarlari, imorat to'ylar muborak deb tashrif bergan barcha mehmonjonlarni ajabki qo'shqa davramizga raqsga taklif qilamiz. To'y to'yday o'tsin, mana shu kechamiz eng baxtiyor kunlardan biri bo'lsin. Ha, qarindoshlar, o'tirmaymiz endi. O'ynaymiz, marhamat. Serek başını feyz algansın devrede, ağır basıp daşınız. Keminde 16'ga yaşardı mı yaşınız? Ey keminde 16'ga yaşardı mı yaşınız? Canlı mısınız? Allah. Yaxşı mısınız? Allah. Var mısınız ey? Allah. Zor mısınız ey? Ava, yaxşı mısınız? Ava, Karslı taşan, ava, uzak yaşan, ava. Sağ olasın. Taşa saliyatı, evvel sudin derletmeysun. Allah. Yaxshimisiz? Allah. Bormisiz ey? Allah. Zo'rmisiz ey? Allah. Jonlimisiz? Allah. Yaxshimisiz? Allah. Qarsi tashang? Allah. Uzoq yashang? Allah. Qani, qani, qani! Voy, voy, voy! Sen, sen! Yine kul bor ekansiz, ko'rsating boringizni. Og'zida chalib qo'ydim ey dilda gitaringizni. Qo'shiqlar. Nuqtani qo'ymay, ayting qaroringizni. To'xtasangiz hisobmas yozming xumoringizni. To'xtasangiz hisobmasa yozming xumoringizni. Jonlimisiz? Alloh. Yaxshimisiz? Alloh. Bormisiz ey? Alloh. Zo'rmisiz ey? Alloh. Jonlimisiz? Alloh. Yaxshimisiz? Alloh. Qarsi tashang? Alloh. Uzoq yashang? Alloh. Jonlimisiz? Yaxshimisiz? Bormisiz ey? Zo'rmisiz ey? Alloh. Jonlimisiz? Yaxshimisiz? Beshni tashang, uzoq yashang? Alloh. Aha! Canım. Arazim lezgisi. Ahe, ahe. Qaysi falak burchini meri pir anvarsan, qaysi sadab durjini gavhar shahvarsan, qaysi xutana bo'lsin na payta tavsan, qaysi chamanzorning lalay gulini navsan. Söyle bana ey senem, kimni sever yarsan? Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy, ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ay söyle. Kametinge bendedir, bana servi revan. Olmaz. Hadi hadi maşallah. Hadi hadi maşallah. Bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Hadi hadi maşallah. Hadi hadi maşallah. Bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Ölürüm vallah, giderim illah. Ne de güzelsin maşallah. Ölürüm vallah, giderim illah. Ah ne de güzelsin maşallah. Hadi hadi maşallah. Hadi hadi maşallah. Bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Hadi hadi maşallah. Hadi hadi maşallah. Bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Yallah. Hadi hadi maşallah. Hadi hadi maşallah. Bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Hadi hadi maşallah. Hadi hadi maşallah. Bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Hadi hadi maşallah. Hadi hadi maşallah. Bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Hadi hadi maşallah. Hadi hadi maşallah. Bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Yallah. Ariqlarda loyqa suvlar oqar edi. Menga o'sha janzi yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Lablarida o'pgim kelar, shuni angi shakar